Assalomu alaykum hammaga. Siz bilan g'ilaylikni to'g'rilash bo'yicha qilingan operatsiyadan oldingi va keyingi natijalarini ko'rsatishda davom etamiz. Qani ketdik. Bemorimiz bizga murojaat qilib kelgandagi holatlari, ikkala ko'zlarida ham tashqariga qaragan g'ilaylik bor edi. Bu esa bemorimizni tepaga qaragandagi holatlari. Ana endi siz bilan operatsiyadan keyingi natija bilan bo'lishmoqchimiz. Bu bemorimizni birlamchi to'g'riga qaragandagi holatlari, ikkala ko'z ham to'g'riga qarab turibdi va ko'zlari tepaga qaragandagi holatlari. Ko'rib turishinglar mumkin, operatsiyadan keyin ko'zlarda hech qanday chandiq izlar qolmaydi. Bu amaliyotlar kosmetik bajariladi va ko'zlar tekis turishni boshlaydi. Ko'zlarda g'ilaylikdan batamom xalos bo'ldilar va hamma kabi ikkala ko'z ham to'g'riga qarab turibdi. Agar sizda yoki yaqiningizda ko'zda g'ilaylik bo'ladigan bo'lsa, izohlarda o'z raqamingizni qoldiring, biz sizga aloqaga chiqamiz.